1946-1949 yillarda Xitoyda katta fuqarolik urushi yuz beradi. Natijada Mao Zedong qo'shinlari Chan Kayshini mag'lub etib, Xitoyda kommunistik partiya boshqaruvini o'rnatadi. Yuy Xuaning "Yashamoq" romani o'sha davrda yashagan odamlarning hayoti, tashvishlari va siyosatga aloqador bo'lgan, bo'lmagan iztiroblari haqida hikoya qiladi. Asar qahramoni Figuyi ismli boy xitoy yigiti edi. Ammo u bor boyligini qimorda yutqazib qo'yadi. Yashamoqning zalvori va butun qayg'usi ana shundan keyin boshlanadi. Figuyining otasi, biroz vaqt o'tib esa onasi vafot etadi. O'g'li, qizi, xotini, kuyovi va nabirasining ayanchli tarzda ajal bilan yuzlashishiga yillar mobaynida guvoh bo'ladi. Har bir yo'qotishning alohida sabablarini yozuvchi mohirona ochib beradiki, o'quvchining ko'zi beixtiyor yoshlanaveradi. Har bir o'limdan keyin ichingizdan nimadir uzilgandek bo'ladi. Asar sizni iztirob va tushkunlik omixtasi bilan to'yintirarkan, nima bo'lganda ham yashamoq kerak, yashamoq shart degan umid beradi. Har varoqda mayoq yoqib, manzil so'ngigacha kurashish kerakligiga undab turadi. Xitoy yozuvchisi Yuy Xuaning "Yashamoq" romanini albatta o'qib ko'ring. Videoni esa kitobxon do'stlaringizga yuborib qo'ying.